أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه الله أكبر الحمد لله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله أما بعد محترم عزيز مهمانلر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوش келдилар الله که حمد بوسن یاراتگان ربمیزگه شکرانلرمیز بوسن بو تانگدا بوگان ایبادتلر دعالر برچدن اجابت بوسن یورتمیزگه برگان اللهم ده برکاتی زیاده بوسن هازلر dasturxonlarga bir qarang. Dunyo bilan buni taqqoslab ko'ring. Taqqoslab bo'ladimi? Buni solishtirib bo'ladimi? Suriya, Turkiyada hazil ishlar bo'ldimi? Yevropada hazil janglar bo'lyaptimi? Minglagan odamlar vayronalar ostida qoptiku. Millionlagan odamlar darbadar yuribdiku. Allohim, yurtimiz tinch, vatanimiz tinch. Shuni bardavom qiling. Bundan yeb ichaylik u o'zingga shukr keltirishni nasib etgin. Bu 13 kun qoladi, Ramazon oylari boshlanadi. Aytmoqchi, Ramazon degani ramid degan so'zdan kelib chiqqan ekan. Ramid, ramim dot. Ramid. Ramid degani kuydiruvchi degani ekan. Yozni issiq kunida sahrolarga quyosh rosa tikkaga kelganda arablar bir-biriga Ramad, Ramad, Ramad der ekan. Kuydiradi, kuydiradi, kuydiradi der ekan. Iya. Shundoq ulug' oyna oti kuydiruvchi bo'ladimi? Javobni eshiting. Bandasida qancha xato, gunoh bo'lsa, Alloh kuydirar ekan. Shuning uchun Ramazon deb nomlagan ekan. Kalomida aytadi. Sha'ru Ramazon allazi unzila fihi al-Qur'onu hudan lin-nasi. وبينات من الهدى والفرقان رمضان آی شنداغ آی کی اوندا قرآن نازل بولگن هدایت که باشلش اوشن انسانیتنین ظلمتن یارلقه باشلش اوشن قرآن کریم نازل بولگن یخشیم نازل بولگن قرآن آتبنن آنن بلدیک وطن یرتن بلدیک اکا اکا سیلی رحم اون بلدیک Halol, harom, yaxshi, yomon, katta, kichik, qaysi haq, qaysi botil, uni angladik. Mana shu narsa muqaddas kitob Qur'on Ramazon oyida nozil bo'lgan ekan. Allohim bizga ham Ramazonda ro'zalar tutib, unda to'at ibodatlarni qilishni nasib etgin. Yana aytibdiki, ey iymon keltirganlar, sizlardan qay biringiz kasal bo'lsangiz yoki safarda bo'lsangiz ul odamlarning ro'zasi boshqa kundandir. Voy oy, Allohning mehribonligini ko'ring. Ichimizda demak kasallar buni tuta olmaydiganlar yoki safardagi insonlar boshqa kundan tutishlari tavsiya etilmoqda. Qolganlarimiz esa Allohga shukr keltirib buni tutishimiz kerak ekan. Ey Allohim, Ramazon ro'zalariga yetkazgin. Bundoq bir ulug' kunlar, bir ulug' ayyomlar, tabarruk tonglarda bunaqa to'ylar bo'lib turibdi. Allohim taborak va taolo to'y qilayotgan birodarlarimizni, oilalarini, farzandlarini baxtini bersin, saodatini bersin. Inson o'ylayapti, birovni bolasini duo qilib nima qilaman? Yo'q. Kitoblarda birovni to'yiga kelib yoki to'yiga aytganda falonchaga to'y qilyapman, o'g'il uylantiryapman, qiz uzatyapman deb taklifnoma berganda qo'lni duoga ochib aytmoqchi, bu sunnat hisoblanadi. Falonchi o'libdi desa, "Ey Alloh rahmat qilsin" deymiz-ku. Falonchi qiz uzatyapti, o'g'il uylantiryapti degan xabarni eshitganda baxt tilash sunnat hisoblanadi. Ega biz duo qilishimiz kerak. Kitoblarda aytganki, "Iloho farzandlaring baxtli bo'lsin,
farzandlarin qo'shaqarsin, farzandlarin uvalik juvalik bo'lsin, va hokazo shunga o'xshagan duolarni o'qigan mu'minni oldida bir farishta paydo bo'lar ekan. O'zingga ham shundoq bo'lsin banda, o'zingni farzandlaringga ham shundoq bo'lsin banda. Ya'ni birovni farzandini duo qilib biz haqimiz ketib qolmas ekan. Aksincha o'zimizni farzandimizni duo qilish bilan teng ekan. Allohim yoshlarini baxtini bergin, saodatini bergin, mehrini, muhabbatini bergin, solih, soliha farzandlarini bergin, haloli moli davlatlarini bergin, ofatlardan, balolardan asrab qo'ygin. Muhtaram azizlar, e'tiqod uz kanali joylarda domla imomlarimiz shu yoshlarimizni hayotiga oid bo'lgan diniy masalalarni yoritib borishlari, elni, ulusni qiziqtirgan masalalarni yoritib borishlari joydagi muhtaram imom xatiblarimizning vazifalaridir. Shu vajdan, shu boisdan bugungi suhbat ko'z tegish, kinna, o'qitish, to'qitish, shunga o'xshagan masalalar haqida bo'ladi. Shundan bir eshiting. Alloh taboraka va taolo barchamizni roh rostga boshlasin. Ba'zilar ko'z tegishiga umuman ishonmayman deydi. Unaqa narsalar yo'q deydi. Ba'zilar yo'q deydi, bu narsalar bor deydi. Faqat shuni orqasidan harakat qiladi. Ko'z tegib qolmasin andoqmanda. Ba'zilarga u narsani borligi, yo'qligini farqi yo'q. Lekin Qur'onni ma'lumotlarini eshitib qo'ying. Esingizda tursin, Qalam surasi yoki Nun surasining oxirgi oyatlari. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين يا الله رسول سيزن كوزلر بلن أغدر مخشبوغن كافرلر bizni oyatlarimizni sizdan tinglaganlarda sizni tentak deb aytadilar. Biz yuborgan oyatlar olam ahli uchun eslatma edi. Mazmunida oyat nozil bo'ladi. Ey Rasululloh, biz sizga yuborgan oyatlarni sizdan eshitayotgan kofirlar sizni tentak deb aytadilar, tentakka chiqaradilar. Biz yuborgan oyatlar olam ahli uchun eslatma edi. Buni qisqacha tarixi shu ekanki, Shomi Sharifdan hozirgi Iordaniya, Suriya, Falastin, Isroil, Shom deb ataladi. Turkiyani bir qismi. Bir ko'zi qattiq odam bor ekan. Unaqa odamlar hozir ham bor. U badbaxt tuyaga qarasa o'ldirar ekan. Bu tafsir kitoblarimizda unaqa hodisalar kelgan, bunaqa qavmlar yashagan ekan. Bir ulus tasavvur qiling. Bir qishloq ahlini hammasini ko'zi bor. Hazrati Umar odil aytar ekanlar, senlar tong otganda birinchi tuz yalalaring, ko'zlaring tuzga tushsin der ekanlar. Mana shuni tafsirda yozgan mana shu ma'lumotlarni. Usmon ibn Affon aytadilar. Usmon ibn Affon Hazrat payg'ambarimizning 3-chi xalifadir. Hay hay, bu chiroyli bola ekan, buni iyagiga qora kuya surting, bunga yo insonlarni yo jinlarni ko'zi tegadi. U ham bor ekan. Bu ko'zi qattiq odamni Suriyadan kofirlar katta pul evaziga olib keladilar. Payg'ambarimizni yo'qotish uchun, o'ldirish uchun. Uni yana olib kelyotganda och olib kelishar ekan. Bunaqa odamlar och qolganda badbaxtligi 2 barobar, 3 barobar oshib ketar ekan. Mana shu odam kirib Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Ka'bai Muazzamani aylanib tavof qilib tursalar, haligi kirib keldi, payg'ambarimizga bir tikildi. Tikilganda shu oyat nozil bo'lgan ekan. Ey Allohning rasuli, sizni ko'zlari bilan ag'darmoqchi bo'lganlar bizni oyatlarimizni sizdan tinglaganlarida sizni tentakka chiqaradilar. Biz yuborgan oyatlar mu'minlar uchun eslatma edi, olam ahli uchun eslatma edi.
Haligi badbaxtni ikkita ko'zi oqib tushgan ekan. Mana shuni tafsirda yozgan. Bu esingizda tursin. Bu birinchi voqea bu. Hadislarda ham kelgan al aynu haqqun. Ko'z tegishi haqiqatdir. Bu hadislarda kelgani. Uchinchisi. Al aynu tudkhilul jamalal qidrata war rajulal qabra. Bu ham hadis bu. Ko'z kishini qabrga tiqadi, tuyani qozonga tiqadi. Bu ham hadis bu. Demak, ko'z tegishi bor ekan, bu narsalar mavjud ekan. Buni sababi nima ekan? Sababi. Nega odamlarga ko'z tegadi? Yoki buni mudofa etish, buni daf etish qanaqa ekan? Muhtaram azizlar, bitta yo'li bor ekan buni. Ko'z tegishni oldini olishni bitta yo'li. Tahoratni qilib oyatlarni o'zimizga o'xshimiz kerak ekan. Nega bu gaplarni gapiryapmiz? Birodarlar, o'g'il uylantirayotgan, qiz uzatayotganlar bolamga ko'z tegmasin deb domlaga borib o'qityapti. Gap yo'q. Lekin o'g'lingizni, qizingizni ixlosi bo'lmasa, mingta domlani olib kelib kuf dediring, shub dediring, uni foydasi yo'q. O'zini ixlosi bo'lmasa, ixlos Allohumma oyatlari menga shifo bo'ladi deb o'ylamasa, domlani kuf shub deganda foydasi yo'q. Qur'onda aytadi buni. E'tiqod o'z kanali. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. ولا يزيد الظالمين الا خسارا biz Qur'onda nozil etgan oyatlar mu'minlar uchun rahmatdir va shifodir gaplarni qarang biz Qur'onda nozil etgan oyatlar mu'minlar uchun rahmatdir yoqimlikdir shifodir muhtaram azizlar o'g'illarimiz, qizlarimiz, kelinlarimiz, kuyovlarimiz mana shu nuqtai nazarni ushlashlari kerak. Allohimni oyatlari shifo bo'ladi deb qasd qilishlari kerak, o'ylashlari kerak. Shuni otini ixlos deydi. Shu ixlos bo'lmasa, shub deganni, kub deganni foydasi yo'q. Ana endi kinnani eshiting. Kinna, birodarlar, nojins odamni yiyatgan yemishga nazari kirna bo'lar ekan. Nojins degani boshqa din yoki boshqa tushunchadagi, boshqa e'tiqoddagi, boshqa dunyo qarashdagi odamlarni ovqatga qilgan nazari. Aytmoqchi, ko'pchilikni ichida, ayniqsa bozorlarda ovqat yeyishni makruh degan. Sababini eshitganmisizlar? Sababi u bozorda ko'pchilikni joyida endi. Katta bor, kichik bor, yaxshi bor, yomon bor, erkak bor, ayol bor. O'shalarni qilgan nazari odamga kirna bo'lar ekan. Kirna degani nagar degani. Ano morikonlar qasmoqlaydi-ku. Mori dudbirollar. O'shani otini kirna deydi. Ya'ni betahorat odam nazar ulamo aytadi. Vahshiy hayvonlarni oldida ovqat yeyish kinna bo'ladi degan. Kalxat, burgut, tulki, bo'ri, shunga o'xshagan narsalarni oldida ham ovqatlansa inson kirna bo'lar ekan. Odamni lohas qilar ekan. Bu gap bilan nima demoqchimiz? Juda o'zini ehtiyot qilmoqchi bo'lsa, ko'pchilikni nazari tushadigan joyda ovqatlanmagani ma'qul. Xo'p, buni yo'li qanaqa? Nima, buni daf qilib bo'lmaydimi? Buni bitta yo'li bor. Hozirgi Surxondaryoda Termiz degan joyda Al-Hakim At-Tirmidhiy degan bir zot yotadilar. Bu Sherobotdagi muhaddis zot emaslar, bu ikkinchi odam. To'g'ri, ikkovlari bitta zamonda yashagan. Hazrati Abu Iso At-Tirmidhiy 824-yilda tug'ilganlar. 893-da o'tganlar. Biz aytmoqchi bo'lgan zot 820-yilda tug'ilganlar. 932-yilda o'tganlar.
112 yıl umur geçirgeldiler. Al-Hakim At-Tirmidhi. Şu adamın kitabından. Yemen tamamen Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'ni körgeni bir yigit geldi. Yemen'den Peygamberimizin körgeni bir yigit geldi. Keç bölgeldeki sebepliğin uhlap ertelep Bamdat'tan kegin Resulullah'ını körgeni vardı. Dedi. Ey Allah'ın Resulü, tünü bilen uhlamaya çıktım. Nega uxlamay chiqdin? Yigit aytyapti. Ey Allohning rasuli, chayondan shumlandim. Sharhida aytganki, Yasrib deydi, Madinani chayonlari katta-katta bo'ladi, qop-qora bo'ladi. Chaqsa ham Alloh asrasin yomon gap. Haligiga ko'zi tushib qopti bu yigitni. Madinaga kelgan odamni. Kechasi bilan qo'rqib uxlamay chiqdi. Shuni aytyapti payg'ambarimizga, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunga. Yotishingdan oldin e'tibor bering mana shu joylarga. A'udhu bi kalimatillahi tam min kulli sharri ma xalaq deb uxlaganingda edi, tong otguncha senga chayon, hayvonlar, yomonliklar zarar etmas edi deganlarni keltirganlar. Nima degan gap bu? A'udhu bi kalimatillahi tam min kulli sharri ma xalaq ma'nosi Allohim tamomiy noming bilan o'zingdan panoh so'rayman. Allohim tamomiy noming bilan o'zingdan panoh so'rayman. Sen yaratgan mahluqlarni yomonligidan. Va birodarlar, unutmaylik, chayonni ham ilonni ham Alloh yaratgan. Bo'rini ham tulkini ham Alloh yaratgan. Ular Allohning izni bilan zarar bera oladi. Mana shuni e'tirof qilib duo o'qimasa, kinni ham kirar ekan, chayon ham chaqar ekan. Bu gaplarni nega gapiryapmiz? Bolalarimizga shu ikki og'iz, ikki og'iz duolarni o'rgatib qo'ymaylikmi? Kelin bilan kiyovga. Bolam, mana shuni yozib oling, jon bolam. A'udhu bi kalimatillahi tamma min kulli sharri ma xalaq. Endi uchinchisi, shu bilan yakun qilamiz. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dediler. İtikad uz kanalı. Kim tongda turup uç meratebe dese. Bismillahillezî la yedurru ma'asmihi şey'un fil ardi ve la fis semâi ve huves semî'ul alîm. Ne uç meratebe oksa. Oşa kunu keç keçe. Tunda oksa. Oşa tundan irtelep keçe. Birer nersa zarar etmeydi. Degen hadisleri kegen. Ertelep oksa üç meratebe. Keç keçe. Keç kurun oksa üç meratebe. Ertelep keçe. Birer nertse zarar etmeydi. Amanda böyledi. Şuna kadar sallarını örgütmeylik mi? Kelim bilen ki o gel. Manası. Allah'ın namı bilen yer asmandaki nerseler zarar etmezler. Allah eşitgücü bilgücü zattır. Hulası. Xulosa shu ekanki, muhtaram azizlar, biz ishonamizmi, yo'qmi? Ko'z tegishi ham bor ekan, kinna ham bor ekan, boshqa narsalardan zarar yetishi ham bor ekan. Xulosa shuki, Allohimdan o'zimiz ixlos qilib tilimiz bilan so'raylik ekan. Xulosa shuki, o'zimiz agar so'ramasak, birovni o'qib qo'yganini bizga foydasi bo'lmay qolar ekan. Mana sohbatni qisqacha mazmuni. Allohim barchaga tavfiq bergin, rusht bergin, hidoyat bergin. Bu kabi suhbatlarni bir o'tirib hammasini poyoniga yetkazib bo'lmaydi. Mayli ozgina-ozgina aytib tursak, bundan insoniyat eshitib tursa, shunaqa narsalar bor ekanligini o'ylab tursa, shoyat Allohim o'zi panohida asrasa, shoyat Allohim gunohlarimizni kechirsa, hidoyatiga boshlasa, Allohim bo'layotgan to'ylarni muborak qilgin, yoshlarini baxtini bergin, saodatlarini bergin, mehr muhabbatlarini bergin, ko'z tegishdan, nazar, nafas, kinnalardan o'zing asragin. Iloho otalari, onalari bularni rohatlarini ko'rsinlar. Muhtaram azizlar, Qur'oni Karim oyatlardan o'qiymiz, duolarni aytamiz u jamoatlarga ruxsatlarni qilamiz. Ana oshlarni yeb bo'lib
birbirimizi paylamaylık, kütmeylük. Malallıylar yetmesin. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuhu.